Assalomu alaykum YouTube kanalimiz kuzatuvchilari. Prinsipimiz rama holatlari tayyor bo'lyapti. Bu prinsipimiz razmeri 180 ga 310. Ichkarisi 175 qoladi. 3 metr qoladi ichi. Tashdan tashi 180 ga 310. Prinsipimiz ham hozir risollarni qo'yishga tayyor bo'ldi. Risollarni terib, buni ham bitta videosini chiqaramiz. Nomerlarimiz 93lik 701 2204, 99lik 970 2204, 99lik 364 82 11, 94lik 684 6601. Zakaz bo'yicha esa beramiz. Kimga qiziq bo'lsa.